Kullasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendesin kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Yaxshilik bilan tugamagan har qanday voqeaning davomi bor. Oyi. Bir dugonam bor. Turmushga chiqqaniga 3 yil bo'ldi. Lekin hali ham farzandli bo'lishmadi. Menda ham shunaqa bo'lsa-chi? Bo'ldi xigim. Bunaqa gaplarni gapirmagin, qizim. Yaxshi niyat qiladi. Ha deb bo'lmasa-chi, bo'lmasa-chi deyavermaydi. Hamma gapga farishta amin deydi. Shu uchun siqilib yig'lab yurasanmi, qizim? Oy. Uyimni sog'inib ketdim, oyi. Baribir o'zimiz uyi boshqachada. Nimagadir uylarga ko'nik olmadim. To'g'ri, hech kim yomon gapirmaydi, hamma ko'nglimga qaraydi. Hattoki, Shosalim akam ham aytgan narsalarimni olib keberadilar. Lekin, sizni mehringiz yetishmayapti, oyi. Sizning o'rningiz bilinmayapti. Voy, asal qizim ey. Endi nima iloj? Qiz bola palaxmon toshi deyiladi. Qiz bolaning taqdiri shunaqa bo'ladi. Bizga ham osonmas, qizim. Biz ham seni sog'inmaymizmi? Har kuni sog'inamiz. Har lahza dadang eslaydilar seni. Bolam. Shoh Salimjon seni olib ketganda bizni yuragimizni yulib ketganday bo'lgan. Lekin ko'nikishga majbur bo'lganmiz. Hali sen ham ona bo'lasan. Farzandli bo'lib, to'ylar qilib, qizlaringni uzatasan. Ana o'shanda meni tushunasan, qizim. Seni yaxshi ko'raman, qizim. Men ham sizni yaxshi ko'raman, oyi. Yaxshi ham siz borsiz. Agar siz bo'lmasangiz, bilmadim nima bo'lardi. Endi unaqa ha deb biznikiga yig'lab kelavermagin, xo'pmi? Qaynona, qaynotang, kuyov bo'lan oldida Ha deb yig'lab kelaversan, nima deb o'ylashadi? Bizga ham noqulay bo'ladi. Biz ham uyda o'tirganday bo'lmaymiz. Nima qilay? Sog'inib ketdim-da sizlar. Ozgina sabr qilsang, o'tib ketadi. Ko'nikib ketasan. Aytdim-ku, qizim, qiz bolaning taqdiri shunaqa bo'ladi. Qizim, tura qol endi. Kirib damingni olgin. Ertaga uyinga ketishing kerak, xo'pmi? Bunaqa yig'lab, qovog'ingni osiltirib, siqilib yurmagini, kulib yuradi. Hali endigina 4 oy bo'lganda, darro yig'lab yurishingni qara qizim, uyat bo'ladi-ya. Qani endi tura qol. Xonangga borib damingni ol. Ertaga o'zing chiroyli bo'lib, kulib, mana shu uydan chiqib ketasan, xo'pmi qizim? Tura qol endi. Xullas, qizim bo'lib o'tgan voqea shundan iborat. Endi bilmadim nima, sizdan yordam so'rab keldim. Bir yaqin og'aynim o'g'li shunaqa ish qilib qo'ygan ekan. Lekin aslida bu unda emas. Yaxshi tarbiya topgan. Nima bo'ldi-ekin shu ishga aralashib qopti. Men sizdan yordam so'rab keldim. Bo'ldi, chinarli. Xavotirlanmang. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Biz albatta yetib chiqamiz. Ko'rsatmalar rizo bo'ldim. Umid qilamiz, qizim. Agar yana kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, xabar beraman. Rahmat, qizim, sizga ham. Rahmat. Yaxshi yetib oling. Sog' bo'ling.
Ertalabdan beri telefonu o'chig'i. Yusufxon, bir iki soatcha shu yerdamisan? Ha, shu yerdaman, tinchlikmi? Ana u. Mo'g'ul odamlari otxonani ko'ramiz deyishdi. Musobaqa bo'ladigan joylarni ko'rib ketishmoqchi ekan. Agar shu yerda bo'lsang, ikkalamiz birga ko'rsatardik. To'g'risi, men vaqtliroq keta qolay, shu odamlar bilan ko'rish niyatim yo'q. Men zavodda bo'lib turaman. O'sha yerda ishlarni hal qilib turganim yaxshi. O'zi musobaqadan oldin hech kim kelmas edi-yu. Bilmadim. Ularni prinsip shunaqa ekan. Otamni xabarlari bormi? Ha. Bilalar. O'zlari rozi bo'ldilar. Otxonadagi bundan otni ko'rsatib qo'yamiz. Mayli. Otamni xabarlari bo'lsa bo'ldi. Bo'lmasa sen zavodda ishlaringni qilaver. Men o'zim kutib olaman. Bolalar ham bilishmaydi. Hech kimga xabar yo'q. Ha, bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Alo, assalomu alaykum. Men bo'lmasa chiqa qolay. Ola bi, do'stim. Nimaga telefoningiz o'chiq edi? Yo'q, telefonim yo'q mana. Nimaga yo'q bo'lsa o'chiq deydi? Xavotirlanadi deb o'ylamadingizmi? Qancha telefon qildim sizga, tusha olmadim. Xayoliga har xil narsalar kelishi mumkin deb o'ylamadingizmi? Yoki biror vaqt topib telefon qilib qo'yish qiyinmi? Qarangiz. Ishlarim ko'pida. Yonimda odam bor edi. Xabaring bor. Bahrom aka ot fermasini olgan. O'shani hujjatlar bilan yurgandim. Shunga telefon qila olmadim. Xo'p. Shuni aytib qo'ysa bo'ladi-ku, ha? Yoki odamni shunaqa xavotirga qo'yish shartmi? Shunda hozir sen mendan xavotir olyapsanmi? Yo'q. Menga umuman qiziqmas. Qayerda yurasiz, nima ish qilasiz? Xohlasangiz telefoningizni o'chirib qo'ying. Xohlasangiz menga umuman telefon qilmang. Menga qiziqmas. Xo'p, xo'p, xo'p. Bundan keyin hammasini senga aytib turaman. Ha. Bo'ladimi? Seni xavotirga qo'ymayman. Meni siz bilan umuman ishim yo'q. Bilganingizni qiling, xo'p? Meni hech narsa qiziqtirmaydi. Men bu gaplarni gapirmadim, siz eshitmadingiz. Qo'ysin-chi endi, Farangiz. O'zingni aldamagin. Qachongacha o'zingga o'zing qarshi chiqmoqsan, ha? Qara, ko'zlaring hammasini aytib turibdi. Hech narsani aytib turgani yo'q. Bilasizmi? Sizni deb nonushta ham, tushlik ham qilmadim. Tomog'imdan hech narsa o'tmadi. Shuni uzoqdan kelmasdan qornim och desang bo'lardi-ku. Bo'pti, yur, ketdik. O'zim ovqatlanaman. Sizsiz. Bor unda o'zing ovqatlan. Menga nima deysan? Ketdim unda. Bor, ketur. Ketyapman. Xo'p, ketur. Men ham ketyapman. Bo'pti, bo'pti, xo'p. Nimaga kelyapti? Manta. Manta? Xo'p, ozroq mening ishlarim bor. Shunda men o'zim ketaman unda. Bo'pti, yur. Xullas shunaqa gaplar. Nazaka topa. Meni kechiring. Nega? Yoshlik qilib qo'ydim. Bunaqa voqealar bo'lishini bilmagandim, to'g'risi. Ularni bunaqa yomon niyati borligini bilganimda chaqirib bermasdim. To'g'risi, men qo'rqib ketdim. Sizga biror nima bo'lsa-chi deb o'yladim. O'zingizni ayblamang. Hammasi joyida. O'tib ketdi, xudoga shukr.
Hatto o'zimni ham xayolimga kelmadi-yu bunaqa bo'lishi. Ayniqsa ana qo'shnim Matluba. Ismini ham aytgim kelmayapti. Hech ham hazm qila olmayapman. Qanaqa qila bunaqa ayol farzandini o'rtaga qo'yib qasam ichgan. Rost gapiryapman dedi. Hech narsadan qo'rqmaydigan ayol. Hammasini Xudo ko'rib turibdi-yu. Javobidan qo'rqmasmikan? Nazaka topa. Men tinchgina o'qishimni o'qib yuraversammikan, ha? Ya. Bu nima deganingiz? Sizni oldingizda yursam, foydamdan ko'ra ko'proq ziyonim tegyapti. Unaqa demang. Oyiz, sizni menga ishonib topshirib ketgan. O'zim ko'z quloq bo'lishim kerak. Ha, aytgancha kontraktni to'ladingizmi? Ha, to'ladim. Hammasi uchun rahmat. Sog' bo'ling. Xudo xolasa, ozgina pul to'plab qo'ydim, qaytaraman. Ha, rostdanmi? Mayli, pulingiz ko'payib ketsin. Xo'p. Endi o'tirmasdan ishlaylik-a? Xo'p, bu narsa kerak emasmi? Yo'q, kerak emas. Xo'p, charchamayapti. Xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz-ku? Rahmat. Bahrom, yaxshimisan? Rahmat. Ular Marut boy bo'ladilar. Otxonani ko'zdan kechirgani keldilar. Agar ruxsat bersanglar. Otlarni ham aylanib ko'rib chiqmoqchilar. Musobaqa qayerda bo'ladi? Ana qilib o'tkaziladi. Shular gaplashmoqchilar. Ha. Bo'ladi. Mayli. Xush kelibsizlar. Qani, kiringlar. Marhamat. Mana shu otlarmi? Yaxshi. Xullas. Musobaqa bo'ladigan joy o'sha yer. Yaxshi. Musobaqada qatnashadigan ot esa mana. Bu Qodirxonni maqtagan ot shumi? Ha, shu. Lekin men bunaqa deb eshitmagan. Mana bu ot bilan musobaqaga qatnashishga qo'rqmayapsizlarmi? Yo'q. Ha, meni otlarim Ravshanbek. Bunga qaraganda anchagina baquvvat. Bu turishda Qodirxon yutqazib qo'yadi. Yaxshisi siz unga yetkazing. Oyin to'xtataylik. O'sha arzimagan pulni beringlar, qo'yinglar. Nima qilasizlar? Ortiqcha daxmasa. Kerak yo'q. Aka. Xo'sh, biz boshladikmi? Oxiriga yetkazamiz. Ortga qaytish yo'q. Mayli. O'zlaring bilasizlar. Men ogohlantirdim. Kelishdik. Bo'lmasa, yuringlar ofisga kiramiz. Mayli. Yaxshi emasmi ota? Siz xotirjam bo'ling. O'zim uchrashuvga olib chiqaman. Agar rozi bo'lmasa-chi? Rozi bo'ladi. Chunki u mani qizim. Chizgan chizig'imdan chiqmaydi. Nima desam xo'p deydi. Yaxshi qiz. Voy, yaxshi bo'lardi. Matlubaxon, agar qizingiz
o'g'limga yoqsa, xudo xolasa to'y qilamiz. Lekin bilasiz-a, o'g'lim bir marta oila qurib ajrashgan. Bilaman, bilaman. Siz bu yoqni o'ylamang. Asosiysi, yoshlar baxtli bo'lishsa bo'ldi. Yaxshi, o'zingiz ham tushungan ayol ekansiz. Ertaga ko'rishamiz. Xo'p, ertagacha. Xo'p. Farangiz? Hoyi. Qizim qaror. Hozir. Hoyi. Qizim. Mana bu yigitni ko'r. Kim bu kishi? Ertaga shu yigit bilan uchrashuvga chiqasan. Nima deyapsiz, hoyi? Bu katta kishi-ku? Hoy. Dadam bilan teng kishiga uchrashuv. Oyi, adasi dadasini ko'rsatib yubormadingizmi? Nima qilasiz, oyi, bunaqa gaplarni gapirib? Sen uchrashuvga chiqib ko'r. Agar sen bu yigitga yoqib qolsang, to'y qilamiz. Hali men bu kishiga yoqishim kerak ekanmi? Ha? Iye. Qancha puli bor bu odamni? Qalin puliga kattagina summa taklif qilyapti. Siz hali meni pulga sotmoqchimisiz, oyi? Ey qizim, sani o'ylayapman. Yaxshi oila, yaxshi sharoitlarda baxtli yashashingni xohlayman. Oyi, balki oilali odamdir bu. Yo'q, oilali emas. Oilasi bilan ajrashgan. Hayoti o'xshamagan. Bechora ancha qiynalib qoldi. Juda ham yaxshi inson. Men surishtirdim. Nima hali men ajrashgan, shunaqa yosh katta odamga turmushga chiqishim kerakmi? Oyi, meni ham o'zimni orzularim bor, niyatlarim bor. Orzularim bilan qiziqmaysizmi? Quruq orzuni nima qilasan? Mana orzuingdagi inson. Xohlagan narsangni muhayyo qilib qo'yadi. Nima desang, xo'p deydi. Nima qilasan, hech narsasi yo'q. Yosh yigitchaga turmushga chiqdi. Bitta orzu qilgan manmidim? Mana ahvol. Men baribir turmushga chiqmayman. Chiqasan. Ertaga men bilan uchrashuvga chiqasan. Oyi, yana bir marta aytaman. Men baribir bu insonga turmushga chiqmayman. Chiqasan dedim. Bu uyda men gapiraman. Gap tamom. Bor, ishlaringni qil. Ertaga ertalab uchrashuvga chiqamiz. Agar yoqib qolsang, kenga oy to'y. Yig'lab, siqtab ko'zlaringni shirib chiqmagin, tushundingmi? Bor. Men baribir chiqmayman. Betarbiya. Chiqmasmishlar. Shunaqa chiqasanki. Qodirxonni o'zlari ko'rmaydilar? Eshitgan bo'lsangiz kerak. Tog'omlarni biroz mazalari yo. Ha. Shunga mola javlayaptilar. Shu Qodirxonga yetkazib qo'ysangiz, iloji boricha mana shu o'yinni to'xtatish kerak. Hali ham bo'lsa kech emas. Agar xohlasangiz, siz meni otxonamga boring. Otlarimni bir ko'ring. Balkim fikrlaringiz o'zgarib qolar. Men sizlarni o'ylab gapiryapman. Agar bordi-yu, yutqazib qo'ysalaring, birinchidan yaxshi ish bo'lmaydi. Ikkinchidan Qodirxon xafa bo'lib qoladim deb qo'rqyapman. Chunki Qodirxon nomiga dog' tushib qolmasin deyapman. Birinchidan biz raqiblarni borib o'rganmaganmiz. O'rganmaymiz ham. Ikkinchidan bu o'yin. O'yinda kimdir yutadi, kimdir yutqizadi. Mayli, ixtiyorlaring. Bu ogohlantirish endi bu meni vazifam. Otlaringni ko'rdim. Yaxshi, yomon emas. Yana ozgina ishlashga to'g'ri keladi. Mayli, bizga ruxsat. Tanisiyat Qodir. Alloh akbar. Musobaqada ko'rishamiz. Xo'p.
Merhamet. Ben gelirsen oylama. Erdeki hiç kanaka uçraşuğa çıkmıyorsan. Ben tırayken ben seni uzun uzatamam. Ben seni kongulunca karayım ben. Hayin yapır uğradım. Pul bile insan hiç kaçan bahtlı bulmaydı. Eğer pul baht topki gene de hazır ona hinden bahtlı insan bulmazsa da. Dede şunca yolladım. Lekin barbar mecburlayıptı. Ertege çıkasın, uzun kolinle uşak bozayım, abara mandıp durup aldılar. Kan hakkım yaşayım ben dede. Nekot uz onan manı çınmasa. Dede, bazı da oylayıp kalama. Uzu oyun manı dünyaya geldirgen bile. Yok ki manı bakma gelmesin. Doğrusu neydin dede, kafa bulmayayım ben. Hayo. Bekarçı geplarını yapırma. Sen meni kızımsan. Tuyini hem uzun kılamam. Onun bilen uzun geplaşamam. Ha, haddini bilmeyip de ahirik beytlerdi. Buldum. Kup yığlamam. Hamas yakışı buladım. Ertege şuraya çıkmıyorsam. Yap tamam. Mecburlayıp durup o selacı. Bağırmayayım ben deysem tamam. Beni ruhsat vermedi belki. Hop. Sizi yakış göremem dedim. Benim seni yakış göremem. Ayın şükürlerde oylamasından köp iş kılıp koydu. Şeyman bulmasaydı kegin. Menge seni bahtin muhim. Seni bahtini görsem buldu. Başka narsa kereymez. Bari nikerim deminim. Hop. Menge ayına ait var günü. Hop dedi. Doğru. Hamas yaxshi bo'ldi. Xavotir olmang. Ha, ishonishdi. Mayli. Xo'p, to'g'ri. Kep ketishdi-ya. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalaysiz? Tuzumsiz? Ha, kep ketishdi. O'sha otni ko'rsatdingizmi? Ha. Nima bo'ldi, ishonishdimi? Ha. Ishonmay. Qayerga borishadi? Ishonishdi. Ne varmış? Musabakanı tohtatıyla değişti. Varıp boyda gelleri uzun geceye katta boğa koyuvarırken tınımsız otlarını baktadı. Mayli, koy orayı. Hazırca kursan boğup duruşsun. Ricalarınız amalga aşıptık asasıysa. Amalga aştı. Hazır şunu. Tamamla getirip durdum. Müsabakı geçe muamma bulması buldu. Bakın o meke. Ben bu arayken ben muamma bu muydu? Siz kişi onamız. Buna kadar sana cevap oplisiz. Matlubadan haber var mı? Ha. Geplaş prokma. Durmuş ortağım ya kare yapman dedi. Kesel eke. Ha. İşge çıkış niyeti bırakam mı? Bilmedim. Çıksa kere işge çıkamam dedi ku. Anca bu oldu korma gelince.
Agar ko'rib qolsang, qo'ng'iroq qilsa, otaxon so'rayapti degim. Xo'p, bo'ladi. Ishlaring yaxshimi? Ha, amallayapman. Bu ishlar begona emas-ku, qo'limdan kelgancha. Kamchiliging bormi? Hozircha kamchiligim yo'q, rahmat. Nima kerak bo'lsa ayt. Xo'p, bo'ladi. Ha, Roshan. Kel. Keling, Marumboy. Mayli, men bora qolay bo'lmasa. Boraqa, boraqa. Xush kelibsiz. Osh, nima bo'ldi? Otlarni ko'rdinglarmi? Ha, borib otlarni ko'rdik. Bu yerda unaqangi mana men degan otni ko'rmadim. Yo'q, yo'qmi? Yo'q. Qodirxonmi? Yutishimiz aniq. Agar Qodirxonni yutmasak, men sizlarni yutaman bittalab. Sen nima deysan? Bilmadim. Yutamiz deyaptilar-ku. Yutamiz. Bir boy, gadoning düşmanı gado bo'ladi. Yutamiz. Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Yaxshi. Xudo shu kunga yetkizsin. Yutamiz. Endi bir gapim bor, Roshan. Bu qizni qayerdan taniysan? Keyin tushuntiraman. Qarashlaringdan sezaman senlarni. Assalomu alaykum. Xom aka. Boshing qani? Almashtirdim. Nimaga bu mashinani olding? Sizga nima? Ishlayapmi? Voy, Usmon. Oyda qurish oson emas. Ko'rdingmi? Ko'rdim. Yana farzandli bo'laman deysan. Farzand nima aloqasi bor bu narsaga? Menga qara, Usmon. Sanchiyassi. Qaynanayni gapiga quloq sol. Bu ayol kişi bo'lsa ham to'g'ri gapiradi. Men bu qaynanayni bunchalik aqlli deb o'ylamagandim. Ye, nogiron bola nima qilasan? Kim aytdi nogirondi? Sog'lom chiqdi. Do'xtirga gapiraveradi. Ye, qanaq qilib nogiron bola sog'lom bo'lib qolishi mumkin? Sen o'zing ham bundan o'ylab ko'rgin, mantiqan. Unaqa bo'lishi mumkin emas, Usmon. Mumkin ekan-da, shunaqa amaki. Amaki. Alloh bersa hech gap emas. Bandasi hech narsa qila olmaydi. Voy, Usmon. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Gaping to'g'ri. Yana o'ylab ko'rgin deyman-da. Gapish shumidi? Ey, bir umr kuyib o'tguncha bir marta kuysang bo'ladi. Ey, menda yaxshi dorilar bor, Usmon. Qanaqa dori? Bolani tushiradigan. Agar bolamga nimadir bo'lsa, men sizni sog' qo'ymayman. O'ldiraman. Mani oilam umuman aralashmaydi. Sizning ishingiz bo'lmasa. Men seni o'ylayapman, ahmoq. O'ylamayman meni. Ya undan ko'ra boyvachcha xotinga o'ylamaysanmi? Yashashimni qara. Nima? Siz hozir shu qiz bilan baxtlimisiz? Baxtliman. Unda o'z baxtli bo'lib yashayvering. Menga bunaqa baxt kerak emas. Keyingi safar gapingizni o'ylab gapiring. Yaxshi dam oling. Va nima endi, bolang tushib qolsa, men aybdor bo'lamanmi? O'zi sal o'ylagan ahmoq. O'ylamayman meni. Shu feruza keldi, halovatim yo'qoldi. O'zingni bosar ishi.
Kaneke kereysen kaneke. Umarxon, mana hammasini ko'rib oldingiz. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi dam oling. Yaxshi, rahmat. Nazuka topa, bir o'zingiz ketmasangiz bo'lardi. Odam shuncha voqealardan keyin qo'rqib qoldi, to'g'risi. Hova turaman, o'zim yetib olaman, xo'p? Xo'p. Hozir kiraman, Barot aka. Hozir kiraman. Bu ayol nima qilyapti bu yerda? Bilmadim. Nima qilayotganini o'zi ham bilmaydi. Bu ayol hayotini mana shu insonlari harom puliga sotdi. Xo'p. Siz ham tezroq borarsiz. Xo'p, yaxshi. Ehtiyot bo'ling, yaxshi yetib oling. Ehtiyot bo'lib yetib oling, Nazika topa. Ha, Jamila, yaxshimisan? Tinchmi o'zing? Yaxshi, aka. Jamshid qalay? Yaxshilar, ular ham. Ha, yaxshi. Ha, kech bo'lganda, tinchlikmi? Aka, o'tgan kuni Bahromaga keluvdilar. Bahrom? Nimaga kelibdi? Jamshid aka bilan rosa gaplashganini eshitib qoldim. Nimani gaplashdi? Xullas, sizga berib turgan pullarni oyimga deb olgan ekanlar. Hammasini kelgan Bahromaga bilib qoptilar. Rosa jahllari chiqdi. Nega bunaqa ish qilasan? Abduvohid o'zi qanaqaligini bilasan-u, xotiningni gapiga quloq solasanmi? Sen ham ularga qo'shildingmi deb rosa Jamshid akam urishdilar. Keyin o'zim ham xijolat bo'ldim aka. O'zi Bahromni sizlarni uylariga borishga nima haqqi bor? Nimaga borib seni oilangga aralashadi? O'zim aytaman unga, bormaydi ikkinchi. Aka, sizdan bitta iltimosim bor. Keling shu Bahrom aka bilan janjalni to'xtating. Negadir menga umuman yoqmayapti. Nima bo'lsa ham sizga ish bergan. Yaxshi odamda baribir. Endi o'rtalarda nima bo'lgan bilmayman-u. Lekin baribir uzr so'rab qo'ya qoling. Sizdan nima ketdi? E qana qilib kechirim so'rayman, Jamila. Nima deb? Qancha ish qildim, qancha mehnatini qildim, yaxshiliklar qildim. Bilmayapti-ku. Yana borib hozir yalinaymi unga? Man uchun aka, iltimos. Yo'q. Kerak emas. Mani ishimga aralashmagin. Nima ish qilish kerakligini o'zim bilaman. Bilaman. Ishingizga aralash noto'g'ri aka. Lekin Bahrom aka sizga ziyon yetkazishlardan qo'rqaman. To'g'ri, unaqa yomon odam emaslar. Lekin jahl ustida bilib bo'lmaydi-da. Iltimos, jon aka, men uchun uzr so'rab qo'ying shu odamdan. U odam bilan o'zimizning muammolarimizni hal qilib olamiz. Endi shu muammolarning orqasidan bizani ham uyimizga keldilar-da aka. Qaynanam oldilarda juda ham noqulay ahvol bo'lib qoldi. Bahrom, Bahrom, Bahrom. Bizani ham tinchligimiz buzilib qolmasin. Yarashib ola qolinglar. Hammasi yaxshi bo'ladi keyin. Aka, iltimos. Men uchun. Jamila. Mayli. Sen uchun, Jamshid uchun. Sizlar oilalar uchun men borib kechirim so'rayman. O'zimga ziyon yetkazishdan qo'rqmayman. Sani oilangni buzilishdan qo'rqaman. Sizlar tinch bo'lsanglar, men hech narsadan qo'rqmayman. Kimdan kechirim so'rash kerak bo'lsa, nima qilish kerak bo'lsa, sen uchun qilaman. Rahmat akajon. Siz dunyodagi bitta akasiz. Rahmat aka. Xo'p. Rahmat. Mayli. Sen qo'rqma. Sizlarda oilalarga bormaydi. Men boraman oldim. Bugunoq borib kechirim so'rayman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat aka.
İltimas. Keç bo'lganda bunaqa ko'chada yurma. O'zi senga ko'p aytaman. Sen quloq solmayapsan. Xo'p. Quloqsiz bo'lyapsan, ha? Yana yoshligingdagi yegan kaltalaring esingdan chiqdi. Burning ichimchilab tashiyma. Aka. Oyim yaxshimi, ha? Ha, yaxshi. Allohga shukr. Mandan salom eting. Bugun qo'ng'iroq ham qilmadilar. Ha, hozir borib aytaman. Nevaralarini olib kelganman. Yonlarda o'tirib. Yo'q, ha. Ha. O'shanga chanqib turadi. Kenayimchi. Ey. Yana shu mavzuni boshlama. Bo'ldi. Bitta mavzuni bugun hal qildikmi? İkincisini kiyiroq. Endi uyga. Xo'p. Qani? Mars. Xo'p. Xo'p aka. Bo'pti, kira. Mayli. Yaxshi yetib oling. Jamshidga salom ayt. Xo'p. Rahmat aka. Xo'p, o'tinglar. Xo'p. Bitta uy, bitta singlim. Sen bo'lmasang nima qilardim? Hayret, ketibdi. Alo. Assalomu alaykum, otaxon. Labbay eshitaman. Qayerda eding? Man uyda. Erim dorilarini berayotgandim. Mashinalar hovo eshitilyaptiku. Dorixonaga chiqqandim. Hozir uyga qaytaman. Nima deyim? Bo'pti, tezroq kel. Xo'p, bo'ladi. Hozir borman yoningizga. Men bu uydan ortiq tura olmayman, Osmon. Yaxshisi keta qolay. Jonimga tegdi. Pichoq borib suyakka qadaldi. Opam bilan yashaganim yaxshi. O'zingiz ana kuni aytdingiz-ku. Opam moldalarga qayta olmayman, ortiqcha bo'lmayman ularga deb. Undan ko'ra kurashing kerak, ya. Nima? Shunday yeringizni berib qo'yurasizmi? Kurashishga holim, kuchim yo'q. Kerak emas bo'ldi, ko'p gapirma. Bu gapingiz ham to'g'ri. Peshona devorini ko'raman. Yaxshisi men bu yerda bo'g'ilib ketyapman. Keta qolay. Kenaya, azgina sabr qiling. Men ham shu kunlarda chiqib ketaman o'zi. Chunki amakim bizga qarshi nimalarnidir reja qilib yuribdilar. Men hammasini bilaman. Nima rejami shu? Kim bilib olasiz. Shuning uchun sabr qilib chidayapman. Sal vaqt o'tsin, ishlarimni yo'lga qo'yib chiqib ketaman. Dorin aka uylariga ham qayta olmayman. Endi o'zim alohida yashayman. O'zim oilam, o'zim ishim bo'ladi. Qiynalib qolmaysanmi? Yo'q. Qiynalmayman. Bu yerda kimdir qo'liga qarab qiynalib yashagandan ko'ra o'zim pul topib ishlab qiynalganim yaxshi. Shu kunlarda o'zi kimdir urmoqchi bo'lib yuruvdim. Siz odamlarni hayotiga aralashadigan, ularni hayotini buzadigan ish qilyapsizmi? Faqat bunaqa odam yuziga tik qarab yolg'on gapirmang, opa. Men ham ishonvoriydim gaplaringizga. Aytmang-chi. To'g'ri-chi. Qayerga kelyapsiz biz? Qani osh, qani ziyofat. Aytmang-chi. To'g'ri-chi. Oz ko'rasan ziyofat. Qo'llasin, qo'llasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin, qo'llasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin.
Kardır nam verip küsatmağı var. Koksinge tık kadap izletmağı var. O'zi bekor geçmesi ekan. Sichqonni o'lgisi kelsa, mushuk bilan o'ynashadi deb. Hammas joyda, hammas joyda bo'lsa, bilib-bilib ishini qil. Kuning qolmasin. Sen kim eding deya muzlatmoq bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Noradan biror xabar bormi? Bilmayman, bilmayman. O'zim bergani qimmat bo'ladi. Voyoki bermasa hikmat bo'ladi. Menda sen bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Siz men uchun rasmi yo'qmi? Koshonamizga xush kelibsan. Oyligini qachon olar ekansan? Oy oyi o'zi. Endi 2 hafta bo'lgan bo'lsa ishga kirganimga olaman bir oy bo'lsa. Dünya aslı sınav, sokmakları kop. Amedini düşman tartıp olmasın. Bu yolda yıkılıp tartsan da azap. Hayatta hiç kimge künin kalmasın. Biz işimize aralaşmıyor, hap mı? Bu bizi ailemizi işi. Uzgege muhtaç kılmasın. Ahirge bir günlük ömrin kalsa ham. Hayatta hiç kimge künin kalmasın.